Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yillik tantanalari yurtimiz bo'ylab keng nishonlanmoqda. Aytish joiz, mazkur yubileyni respublikamizda katta bunyodkorlik ishlari ulkan rivojlanish bosqichlari bilan qarshi olmoqdamiz. Joylarda turli ijtimoiy va sanoat obyektlari topshirilishi bilan birga o'z mehnati bilan vatanimiz taraqqiyotiga hissa qo'shayotgan yurtdoshlarimiz yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlanmoqdalar. Albatta, elektr energetika sohasida ham so'nggi yillarda keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Natijada iste'molchilarga va ishlab chiqarish quvvatlariga elektr energiyasini bir maromda yetkazish bilan birga elektr ta'minot korxonalarining moddiy texnik bazasi ham yaxshilanmoqda. Oldingi yillar mazkur tashkilot eski binoda joylashgan bo'lib, faoliyatini talab darajasida amalga oshirish imkoni yo'q edi. Hududiy elektr tarmoqlari aksionerlik jamiyati rahbariyatining Tomdi tumaniga xizmat safaridan so'ng qisqa muddat ichida elektromontyorlar zamonaviy va shinam binoga ega bo'ldilar. Bugün buna vatanımızın 30 yıllık müstakillik bayramın Tomdi tuman elektr tarmoqları xadimları için koşalak bayram olup gelmekte. Islohotlarning ta'siri en respublikamızın chetki hududu bo'lgan Tomdi tumaniga ham yetib kelmoqda. Bir yılın özü de bizden moddiy texnikak bazamız şaraitlarga ega bo'ldi ki, ikkita yengil avtomashinasi bizga berilib o'tiribdi. Şu avtomashinalar bugünkü kunda alsimizda jaqin qilib xalqimizga xizmet qilmoqdamiz. Ochilish marosimida so'zga chiqqanlar mamlakatimiz energetika tizimida keng ko'lamli islohotlarning samarasini alohida ta'kidladilar. Yangi binoda xodimlar va iste'molchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Zamonaviy aloqa tarmog'i, bu optik tolaga ulangan data center xonasi, xizmat avtomashinalari uchun maxsus to'xtash joyi hamda shinam dam olish xonalari kabi qulayliklar elektromontyorlarning o'z vazifalarini sidqi dildan amalga oshirishlarida xizmat qiladi. Shuningdek, elektr ta'minoti korxonalari tomonidan amalga oshirilayotgan past kuchlanishli elektr tarmoqlarini yangitdan qurish va rekonstruksiya qilish ishlarini jadallashtirish hamda ortiqcha xarajatlarni keskin qisqartirish maqsadida Navoiy hududida elektr tarmoqlari korxonasi aksionerlik jamiyati tarkibida temir beton tayanchlar va travers ishlab chiqarish sexi faoliyati yo'lga qo'yildi. Yangi inshootlarning foydalanishga topshirilishi bayram shukuhini 2 hissa oshirdi. Farg'ona tumanidagi 1967-yilda qurib foydalanishga topshirilgan elektr ta'minot korxonasi bugungi kunda tumanning 53 mingdan ortiq iste'molchisiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Shu kunga qadar tuman hududida 100 dona turli quvvatdagi transformator punkti, 140 km uzunlikdagi elektr uzatish tarmoqlari ta'mirlandi. Amalga oshirilgan ishlar natijasida tumandagi 23214 nafar aholi va 541 ta tadbirkorlik subyektining elektr ta'minoti yaxshilanishiga erishildi. Uzoq bo'lmadi, 3 yil oldingi holat bilan bugungi kundagi holatni solishtirib ko'radigan bo'lsak, sohatlar kelibsa kullab svet o'chib qolish holatlari bo'lardi. Bu tarmoqlarda eskirganligi, harbiy elektr qurilmalarini 50 yildan oshiq ishlaganligi shuni hisobga bo'lardi. Mana hozir 200 km tarmoq qurildi. Buni hisobiga elektr tarmoqlarida uzilishlar keskin kamaydi va iste'molchilarda bemalol ishlashiga sharoit yaratildi.